Meni durasamni qabul qilib qo'y da jonim. Sen choda zo'r odam ekansan. Ha, bo'pti, qabul qilaman. Siz ham qabul qiling meni, men ham sizni qabul qilaman. U Instagramda nechta rasmlaring bor? Orasa ko'p, Instagramdan 5-6 ta bor. Ko'p ochganman-da, ko'p ochganman-da ashinga. Nima kulyapsizlar? Voy bala. Zaps qilyapsizlarmi? Zaps qilsa qilar, menga farqi yo'q. Mani ishim yo'q. Ey xudojim. Ama YouTube'ga ham chiqib ketganman, videoga chiqqan paytlarimda, YouTube'ga ham chiqib ketganman, menga farqi yo'q. Yana qayga chiqqansan? Shu Rossiyada video ochganimda YouTube'ga chiqqanman. Menga farqi yo'q, nima qilsa qilarsan, negativ yozami, yaxshi gap yozami, yaxshi gapi ham, yomon gapi ham menga farqi yo'q. Hech qaysini o'qimayman, e'tibor bermayman. Ha, toza jalab ekansan-da. Yana menga pax qo'y, hammasini gapi menga pax qo'y. Zarda Instagram bormi shu profil? Qara, bunda bor ekan bular Lenada. Bizarda yo'q, ha? Qaysi platforma deding shuni? Sizda yo'q narsani o'zi yo'q. Nima qilasiz? Una qilib gapirib. Sizda rosa ko'p. Yo'q, menda yo'q. Qaysi Facebook ham bormi? Facebook? Yana kulganini. Ay, nima kulyapsiz? Oy, tavba qani. Nima bo'k? Facebook bor-u, Facebook. Zaps qilyapsanmi? Zaps qil. Bitta. Bitta aytdi platformalar nomini. Platformalar ko'pda ular. Ayt. Durug va guruk bor. Do'stlashadigan saytchi, do'stlashadi. Nima boshqatdan? Durug nima? Do'stlashadi. Durug va kuruk. Oy.